do'stlarim, mana oldik. Biz mana yuvdik. Mana. Bu molimiz och qolgandi. Yemay qo'ydi deyishdi. Undan oldingi videolarimizda bir molimizni tashlaganida hoji onamiz 11 ta molga shunaqa magnit yutqizdilar. Demak, hammasida bor degan gumon bilan qiluvdik. Mana hozir natijasini ko'ryapmiz. Mana hozir molimiz nima bo'lgan? Molimiz yemay qo'ygan. Yemay qo'ygandan keyin nima uchun yemay qo'ydi deyilganda, bu zontimiz to'lgan. Sababi to'lgandan keyin g'urchak bo'lib qoladi-da, bu to'l qoringa yoki katta qoringa ishqalanib, o'sha zarar berishni boshlaydi. Zarar bergandan keyin buni olib qilishni boshlaymiz. Keyin zontni mana tashadik. 1 oy bo'lgan. 1 oydan o'tdi. Mana zontni tashab, buni oldik. Olganimizdan keyin mana hozir ichidan nima chiqqanini ko'rsalaring bo'ladi. Mana samarasi chiqqan, mana igna, mix, mana mixlar 70lik, mana mixlar, hammasi. Nima bo'lsa bor. Endi buni shunchun iloji boricha chorva hayvonlarga shu zontni yutqizib qo'yishni maslahat beraman. Yemay qo'ydimi, zontni tashab olasiz. Demak, ichi top-toza. 100% hozir bu molimizni detektor ham shart emas. Bu molimizni ichi 100% toza bo'ldi. Endi bu magnitni tozalab, keyingi patokda yutqizib qo'yamiz. Hozir bu endi 2 kun och qoldirildi pashta. 1,5 sutini ochdi. Natijasi mana shu. Yana vetrashlarga asosiy maslahatimiz, detektorni olgandan keyin katta qorinda ko'proq chiylaydi. Uni zont ololmaydi. Zont ololmagandan keyin shu zontni yutqizishni maslahat beramiz. 1 oygacha yursa, ichidagi nima temir-tersak bo'lsa, barini olib chiqadi. Keyin bu asosiy magnit yurakka jo'natishni yo'l qo'ymaydi. Sababi o'ziga oladi-da, dalchi bormaydi. Joningiz va molingiz sog' bo'lsin.